Maktab bu muqaddas maskan, ilm nuriga to'lgan go'zal chaman. Shu yerda kamol topar buyuk orzular, yuksak maqsad sari boshlanar yo'llar. Aziz do'stlar, ana shunday bilim dargohlaridan biri ko'hna va azim Turkiston shahridagi buyuk bobokalonimiz, turkiy xalqlarning mashhur shoiri, g'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiy nomi bilan ataladigan nomer 13 maktab gimnaziyadir. Ezgu orzularga qanot berayotgan, necha avlodlarga ilm va ma'rifat sari yetaklab kelayotgan qutlug' dargoh 95 yillik tarixga egadir. 95 yillik sharafli tarixga ega bo'lgan ushbu maktab bugungi kunda ham o'zining yuksak an'analari, bilimli o'quvchilari hamda fidoyi ustozlari bilan el hurmatiga sazovor bo'lib kelmoqda. 95 yil bu shunchaki raqam emas. Bu necha avlodlarni tarbiyalagan, yurtga munosib farzandlar yetishtirgan, ilm va ma'rifat yo'lida xizmat qilgan sharafli tarixdir. Ushbu maktab devorlarida qancha orzu-umidlar qanot yozdi, qancha iqtidor sohiblari kamol topdi. 95 yil davomida maktabimiz qancha qiyinchiliklar va sinovlarni ortda qoldirdi. Ammo har doim ilm mash'ali so'nmadi. Bu maskanning shonli tarixi bugun ham davom etmoqda. Yangi avlodlar, yangi zafarlar sari dadil qadam tashlamoqda. Bu yerda ilmga chanqoq o'quvchilar, fidoyi ustozlar va ulkan orzular birlashadi. Navoiy maktab gimnaziyasi nafaqat ta'lim sohasida, balki sport va san'at yo'nalishlarida ham yuksak natijalarga erishib kelmoqda. O'quvchilarimiz turli fan olimpiadalarida, sport musobaqalarida, san'at festivallarida yuqori o'rinlarni egallab, maktabimiz sharafini munosib himoya qilib kelmoqdalar. Aniqroq qilib aytganda, davlat tili bo'lmish qozoq tili fanidan 10-sinf o'quvchisi Sapaxon va Gulnoz respublika miqyosida o'tkazilgan fanlar olimpiadasida sovrinli 3-o'rinni egalladi. 9-sinf o'quvchisi Erkin va Munisa viloyat miqyosida o'tkazilgan fanlar olimpiadasida sovrinli 2-o'rinni egalladi. Sport sohasi bo'yicha erishilgan yutuqlar ham maqtovga loyiqdir. Respublika miqyosida o'tkazilgan basketbol bo'yicha musobaqada maktabimizning qizlar komandasi sovrinli 1-o'rinni egallab, g'alaba kubogini qo'lga kiritishdi. Alisher Navoiy nomli maktab gimnaziyasi bu shunchaki maktab emas. Bu orzular qanot yozadigan, iste'dodlar porlaydigan, kelajak sari ishonchli qadamlar boshlanadigan muqaddas maskandir. Navoiy maktabi bizning faxrimiz, bizning iftixorimiz va kelajak sari ishonchli qadamdir. Siz bilim maskani, siz orzular qanoti, siz yurt kelajagini tarbiyalayotgan muqaddas dargohsiz. 95 yillik qutlug' tarixingiz yanada ulug' yutuqlar bilan davom etsin. Aziz maktabimiz hamisha sharaf va muvaffaqiyatlar sari yuksalaversin.